Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talab bilimlar, tavobat ixlosmatlari. Imom Suyuti rahmatullohning Tibbi Nabaviy kitobini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. Kitobning yakuniga ikkita mavzu qoldi. Biri ruhiya tinglash, ikkinchisi chechak, qizamiq, vaboni, shunaqa bir yuqumli kasalliklarni turlari haqida. Bugun darsimizda inshaalloh mana Qur'on tinglash, umuman ruqya tilovatlarni tinglash, ruhiy bir ilohiy tabobat haqida so'z yuritamiz. O'tgan darsimizda mana anatomiya embriologiya bobini yakunladik, 9 ta darsga cho'zildi. So'nggi darsimizda biz soch, tirnoq masalalarini suhbatlashgandik. Ularni sehr qilmasliklari uchun ko'mib qo'yish, yerga ko'mib qo'yish tavsiyasini bergan edik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hattoki qonni ham, hijomadan chiqqan qonni ham ko'mishni tavsiya qilganliklarini aytdik. Buni sabablarini ham aytib o'tgan edik. Demak, bugungi yangi mavzu tilovatlarni Qur'on tinglash. Ya'ni Qur'on tilovatini tinglash bu qalbga bir malham, yurakni tinchlantiruvchi, ruhimizga bir oziqadir dedi muallif. Bu psixologik, ya'ni ruhiy tomondan davo vositalarining eng muhimlaridan biri. U rohatlanishning manbai. Hattoki hayvonlar uchun. Qaysi bir darajada insonning ichki quvvatini tozalaydi. Me'yorda tozalab turadi. A'zolarning ishini yaxshilaydi. Turli mana bu yosh tufayli, qarilik tufayli bo'ladigan kamchiliklarni pasaytiradi. Endi bo'ladigan endi mana nima deydi, holsizlik va boshqa shikoyatlari bo'ladi qarichilikda. Mana shularga ham demak foydali ekan. Kasalliklarni chaqiruvchi sabablarni haydaydi. Komplektsiyani yaxshilaydi. Bu yerda komplektsiya deyilganda butun insonni kompleks tanasi, ruhiyati hamma jihatdan demak yaxshilab, hatto tanani, butun bir tanani yangilaydi. Tozalab bir yaxshi holatga keltiradi. Demak mana shu Qur'on tinglashning o'zi Allohning kalomi dedik oldingi darslarda ham inson tanasiga ta'sir qilmay qolmaydi. Hattoki biz insonlarning bir-biriga muomaladagi ta'sirlari bilinib turibdi. Demak, Allohning kalomi batariqa a'lo dedik. Insonga ijobiy ta'sir qilish haqida o'tgan darslarda aytdik. Muallif aytadiki, haddan ortiq rohatlanish boshqa tomondan tanadagi kasalliklarni kuchaytirishi ham mumkin. Demak, hamma narsaning me'yori bor ekan. Ushbu gapdan bilyapmizki, haddan ortiq, demak, rohatlanish ham inson tanasiga zarar yetkazishi mumkin. Izoh sifatida aytamiz, ba'zida xursandchilikdan bir juda bir yaxshi bir xabar keladi bir insonga, xursandligidan infarkt o'tkazganlar bor. Demak, bir balo kelganda inson Allohdan desa, bir xursandchilik kelganda ham buni ham Allohdan degan inson nisbatan xotirjam, mo'tadil bo'ladi. Balo bir kelgan kulfatga ko'p g'am chekib yubormaydi, kelgan bir ne'mat, xursandchilikni ham Allohdan deb biladi. Shuning uchun haddan ortiq bir stress holatga tushmaydi. Demak, o'tta kuchli quvonch ham stress hisoblanadi desak to'g'ri bo'ladi. Davom etamiz. Abu Nuaym o'zlarining Tibbun Nabaviy kitoblarida Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning mana shu Qur'on tilovatini tinglash oshib boradi, foydalari ko'payib boradi, qachonki inson uni anglasa. Ya'ni tilovatdagi so'zlarning, gaplarning ma'nolarini anglayotgan bo'lsa. Demak, mana Imom Suyuti Jaloliddin Abdurahmon
As-Suyuti aytibdilar ki, bunu ayindan Tibbun Nabaviylardan keltiriyaptilar ki, Qur'onni tinglashning o'zidan ko'ra uning ma'nolarini anglagan holatda tinglash afzal va foydalari shuncha ko'pdir. Mana demak bu yerdan xulosa chiqaramizki, ma'nolarini anglamagan holatda tinglash ham foydali, lekin ma'nolarini anglab turib tinglash yana ham foydali. Qancha ko'p shu oyatlar haqida insonda tasavvur, tushuncha bo'lsa, shunchalik insonga ta'siri ham kuchli bo'ladi. Davomida Imom Suyuti Qur'oni Karimning 39-surasi Zumar surasini 17-18 oyatlarini keltiradilar. Bu yerda aytiladiki, tog'utdan unga ibodat qilishdan chetda bo'lganlarga va Allohga qaytganlarga xushxabar bor. Bas bir bandalarimga xushxabar berki, ular gapni eshitib eng go'zaliga ergasharlar. Ana o'shalar Alloh hidoyat qilganlardir. Ana o'shalar, ha, o'shalar aql egalaridir dedi. Subhanalloh, mana Alloh taolo mana shu oyatlarida butun bizning hayotimizni ko'rsatmoqda. Tog'ut deganini bilamizki, bu o'sha tug'yon lafzidan olingan mubolag'a ma'nosida tug'yonga ketuvchi juda haddan oshgan kishilar. Ya'ni bu o'sha Allohdan o'zga ibodat qilingan har qanday narsaga tog'ut deyiladi, bilamiz. Ba'zi ulamolar mana shu tog'utni shayton ham deganlar. To'g'ri, biroz bunday aytganda shunday ham, lekin boshqa odamlar, narsalar, e'tiqodlar, tushunchalar ham tog'ut bo'lishi mumkin. Demak, odamlar ikki toifaga bo'linishi mumkin ekan, yo Allohga yoki tog'utga ibodat qiladiganlar. Uchinchi qilib bo'lmaydi. Allohga ibodat qilmagan ham odam albatta tog'utga, Allohdan o'zgaga sig'ingan bo'ladi. Men ateistman desa ham o'sha ateistlik g'oyasiga sig'ingan bo'ladi-da. Qandaydir bir urf-odatlariga, o'sha jamiyatga sig'ingan bo'ladi. Xolis Alloh taoloni o'ziga tavhidga amal qilib ibodat qilgan odamgina faqat najot topar ekan. Mana shu toifa kishilarga Alloh taolo xushxabar bermoqdaki, mana shular, aynan shular shu bandalarimga xushxabar berki deyapti, ular gapni eshitib eng go'zaliga ergashganlar. Ya'ni o'sha Allohning muvahhid bandalari xolis o'ziga ibodat qiladigan, tog'utga umuman yaqinlashmaydigan. Mana shu bandalari gapni eshitadigan, ammo gapning ichida ham eng yaxshisini tanlab olib, o'shanga ergashadiganlar. Gapning eng yaxshisi nima? Gaplarning ichida eng yaxshisi bu Allohning kalomi. Undan keyin Rasulining gapi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning gaplari. Demak, aynan Allohning mana shularga tanlab eshitadiganlarga hidoyat ana shulargadir. Mana shular eng aql egalari. Mana shu narsa aytilyapti. Demak, biz ham mu'min musulmonlar Allohning kalomiga shu darajada e'tibor berishimiz kerak ekanki, bizni to'g'ri yo'lga boshlovchi so'zlar mana shu yerda. Allohning kalomida, Allohning shu kalomini ma'nolarini anglab, ularga amal qilishlikni Alloh taoloning o'zi nasib aylasin barchamizga. Davomida Abu Hurayra aytadi dedi muallif. Shu insonlar baxtliki, kimga Alloh o'zining bandalaridan ma'lum bir narsalarni ruxsat berdi. Bu yerda Qur'on tilovati nazarda tutilgan. Qur'on tilovatini demak qiroat qilishga ruxsat berdi, ya'ni shundan foyda olishga yoki ovozlarini go'zal bir qo'shiqlarda ko'tarishga yoki uni tinglashga yoki va o'qib yoki tinglab ovozini pastlatishga. Endi bu yerda shuni tushunishimiz kerak, umumiy shu narsaki Alloh taolo ruxsat berdi mana shu Qur'onni tilovat qilishga o'zining go'zal ovozi bilan baland o'qishlikka ham yoki tinglashlikka va o'qib
yoki past ovozda demak uni tilovat qilishlikka. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, ular ovozlari bilan Qur'onni yana ham go'zal qilishadi. Yana bu yerda mana shunday bir ohang berib, ovozi go'zal bo'lganlari Qur'onni yana ham go'zallashtiradi. Bu yerda ma'noni bilishimiz kerakki, mana shunday go'zal ovoz bilan Allohning kalomini yana ham chiroyli tilovat qilishga ruxsat va targ'ib bo'lish mumkinligi. Albatta tajvid asosida mana ustozlarimiz aytadi, birinchi ohangga berilmasdan tajvid asosida to'g'ri o'qilinsa, undan so'ng demak ohang qo'shilsa, nur ustiga nur bo'ladi inshaalloh. Davomida yana Qur'oni Karimning 35-surasi Fotir surasining 1-oyatidan keltiriladiki, u zot Alloh maxluqotlarda nimani xohlasa ziyoda qilur. Albatta Alloh har bir narsaga qodirdir. Bu yerda o'sha davomida aytayaptiki, o'sha oyatning tagida muallif aytayaptiki, bu go'zal ovoz egalariga ham ularning so'zlariga ham tegishli bo'lishi mumkin dedi. Yana Alloh taolo yaratgan barcha mahluqotlarga tegishli, bu dunyoda bütün olamlar, ulardagi narsalarni faqat Alloh taolo yaratgan. Yo'qdan bor qiluvchi o'sha zot istagan narsani ko'paytirishi mumkin. Mana shu yerda demak ovoz egalarini ham nazarda tutgan bo'lishi mumkin dedi muallif. Davomida Zunnuna bir kuni Zunnundan so'rashdi deydi. Bu tilovat yoki mana shu ruqya qilish nimani o'zi anglatadi? Nima bu degan savol so'ralganda o'zat javob berdilarki, bu haqiqatni yetkazish. Qalbi haqiqatniga ishora qilishi dedi. Demek qalb bilan inson haqiqatga ishora qilish, ko'rsatish haqiqatni. Haq narsa bu o'sha Allohning kalomi bo'lsa, uni demak mana shunday qilib tilovat qilish, o'sha haqiqatni yetkazish degan ma'no. Go'zal ovoz bu nimani anglatadi deyishganda o'zlar javob berdilar. Bu insonning talaffuzi, ohang berishi, Alloh unga bir shirin bir yana qo'shimcha mushk bergandek, Alloh taolo mana shunday bir insonga bir go'zal ohang nasib qilgan bo'lsa, unga yana bir qo'shimcha bir shirin bir mushkni demak ato etgandek. Aytishadiki, bir kuni Umar ibn al-Xattob, Alloh o'zotdan rozi bo'lsin, ovoz chiqarib Qur'on o'qiyotgan edi uylarida, o'z xonadonida. Bu vaqtda bir kishi u kishiga shunday so'z ochdi va o'sha kishi haqida va u zot javob berdilarki, qachonki men bir o'zim bo'lganimda ham men odatda ovoz chiqarib o'qiyman. Odamlarga mana shunday qabul qilish uchun, odamlar mana shuni qabul qilgan, shuning uchun men ovoz chiqarib o'qiyman. Shundan so'ng u zot davom ettilarki, qo'shimcha qildilarki, mana shunday tilovat qilish bu har bir safarga chiquvchi sayyoh uchun ozuqa. Ya'ni zoti rohila deydi-yu bizda, zoti rohila. Mana shu demak yo'lga safarga chiquvchi uchun bir ozuqa. Mana shu joyda shu darsimizni tugatamiz. Inshaalloh buni ikkinchi qismini yakuniga yetkazamiz. Xato kamchiliklar bo'lsa kaminadan, yutuqlar bo'lsa Allohning inoyatidan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.